Va nihoyat soliq mavsumi ham keldi. Saidnazar, o Saidnazar. Nima? Qayoqqa qochyapsan? Keyingi uy, xo'sh. Men har doim soliqlarni o'z vaqtida to'laganman. Yaxshi, barakalla bolaginam. Zo'r, xo'p, endi keyingi uyga o'tamiz. Hoy, bu uyda nima bo'lyapti? Sen armiyaga borasan, tushunarlimi? Armiyaga bormasang, men seni nima qilsam qilaman, tushundingmi deyapman. Ey, ahmoq. Armiyaga borasan, erkak bo'lib qaytasan. Ey, salom Tayper janoblari. Mana shu bolamni qo'rqitib qo'ying bir. Agar armiyaga bormasang, keyingi safar kallangni yo'qotaman. Tushunarlimi? Bo'ldi. Xo'p, soliq mavsumi keldi. Xo'p, yaxshi. Zo'r, soliqlar juda ham yaxshi. He he. O'yinchoq, o'yinchoq bering, o'yinchoq bering. Nima? O'yinchoq? Balon deyapsan, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Ha, bo'pti, bu yoqqa kel, olib beraman. Nechi pul bu? Bir donasi 16 zumrad. Nima? Enangning narxlarini qo'yib yuborsan-u. E, senlardan olgandan ko'ra uyga borganim yaxshi, yur. Alper janoblari, o'zingiz bizning armiyaga baho bering. Mana qarang, hamma yoq juda ham zo'r hamda tartibli. O'zingiz baho bering, qanaqa, yaxshimi? Ha, zo'r, chidasa bo'ladi, juda ham yaxshi. Bu yerda esa nima bor? Ha, bu yerdami? Bu yerda bizga kerakli jihozlar, ya'ni bint, aptechka, shunga o'xshash narsalar bor. Vau, juda ham zo'r ekan. Menga yoqdi. Bu armiyada men o'zim nima desam bo'ladi, qolgim kelyapti shunaqa zo'rligidan. Ha, o'zi hamma shunaqa deydi. Qarang bizni tepaligimizga. O'zingiz birinchi bo'lib chiqib ko'ring. Vau, judayam zo'r ekan. Ha. O. Yaxshi ekan, zo'r. Qarang, men sizga hozir sakrab. Yo'q, ehtiyot bo'lish kerak baribir. O'zingiz bu yerni bemalol ko'rishingiz mumkin. Bo'pti, men ishlarim ko'p. Hop, let's go. Bu yer yoqdi, lekin men bu yerdan ketgim kelyapti. Просто так paxta qo'yib gapirib qo'ygandim. Bo'lmasam ketdim. Let's go. Bachchalar, hozir men sizlarga water drop ko'rsataman. Ye, yo-mayo. Mayli, zato suv quydim. He he. Lekin menda ham zo'ri yo'q. Qara va o'rgan, e'tibor ber. Hop, mendan zo'ri yo'q. Parkurda ham, blok qo'yishda ham, water dropda ham. Qarab tur, yerdan ham tepaga chiqib ketib beraman. Mana, mana, mana. Ko'rdingmi? Bu Tayper meni o'ldirmoqchi bo'lyapti. Qayoqqa qochaman o'zi? Hech kim yo'qmi? Yo'q, yo'qmi? Yo'q. Ha, birinchi bo'lib men o'ldirdim seni. Xo'p, do'stlar, videoga like bosing hamda obuna bo'ling. Obuna bo'ling tezroq. Let's go.